Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz husnbuzarlar haqida. Husnbuzarlar juda ko'plab yoshlarning aziyat chekayotgan mavzusi hisoblanadi. Yosh balog'atga yetayotgan yoshlardan boshlab 25-30 yoshgacha husnbuzarlar yuz yoki ko'krak hamda bel sohalariga toshadi. Husnbuzarlar juda mayda oq, qora nuqtali yoki katta-katta holatda kuzatiladi. Husnbuzarlar o'zi nima uchun toshadi hamda ularni yo'q qiluvchi niqoblarni bugungi videomizda sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Husnbuzarlar insonda nima uchun toshadi? Husnbuzarlar yog' ishlab chiqaruvchi bezlarimizning faoliyati kuchayganligi natijasida, tezlashganligi natijasida yuzimizda yog' ishlab chiqarish ko'payadi hamda yuzimiz nafas ololmaganligi uchun ana shu yog'larni o'zi uchun sharoit yaratadi nafas olish uchun va yog'larni bir joyga yig'ib qo'yadi. Ana shunda yuzimizga husnbuzarlar toshadi. Husnbuzarlarning toshish sababi shundan iboratki, yoshlarda ichki jinsiy bezlarning faoliyati yoki moddalar almashinuvi buzilishi, shirinlik, achchiq narsalar yoki yog'li ovqatlar iste'mol qilish, ko'p iste'mol qilish natijasida husnbuzarlar insonda paydo bo'ladi. Husnbuzarlarning juda ko'plab turlari mavjud. Husnbuzarlar toshganidan keyin o'zingizga bo'lgan ishonch pasayib ketadi hamda oynaga qarashga ham qo'rqib qolasiz. Bu videoni bekorga ko'rmayapsiz deb o'ylayman. Sizda ham ana shunday muammo bo'lsa, bugun biz shu video orqali husnbuzarlarni qanday yo'q qilishni sizlarga o'rgatib o'tamiz. Husnbuzarlarning 3 turi haqida video mobaynida gapirib o'taman. Birinchi turi esa qora nuqtalar ko'rinishidagi husnbuzarlar hisoblanadi. Ular burun sohamizda yoki peshona sohamizda joylashgan husnbuzarlar hisoblanadi. Ular qora nuqta-nuqta dog' bo'lib toshuvchi husnbuzarlardir. Bu husnbuzarlar terimizdagi nafas oluvchi teshikchalarning chang-to'zon yoki mikroblar natijasida yopilib qolishi sababli qora-qora dog'ga aylanadi. Yuzimizni atir sovun bilan yaxshilab yuvib, yuzimizga limon suvi yoki dorixonalarda sotiladigan ana shu maxsus vodorod peroksidi bilan yuzimizni atir sovun bilan yuvganimizdan keyin artsak, limonnikiga bo'lib piyolaga suvini siqib, uni o'sha paxta bilan shimdirib yuzimizni artsak, ana shu qora dog'lardan juda qisqa muddat ichida qutulishimiz mumkin. Husnbuzarlarning yana bir turi oq husnbuzarlar, ya'ni oq uch bog'lovchi husnbuzarlar hisoblanadi. Mana bu husnbuzarlar juda ko'plab insonlarda toshishi aniq. Yoshlarda albatta, o'zimda ham ana shunday husnbuzar paydo bo'lgan bir vaqtlar, hozirgi kunda ham toshib turadi. Bu husnbuzarlar ana shu yuzimizni dangasalik qilib, sovun bilan yuvmasligimiz natijasida toshadi. Husnbuzarlar o'sha yuzimizning yog' qatlami ko'payib ketganligi natijasida terimiz o'ziga nafas olish uchun boya aytganimdek sharoit yaratadi hamda husnbuzarlarni bir joyga yig'ib qo'yadi. Oppoq uch boylaydi hamda o'sha uchini yorganingizdan so'ng u husnbuzar izi tez orada yo'qolib ketadi. Bu husnbuzarni yo'q qilish uchun juda oddiy usuldan foydalanamiz. Yuzimizni vanna qilishligimiz kerak bo'ladi. Ha, albatta siz aytishingiz mumkin, oyog'imizni issiq suvga tiqib o'tiradigan bo'lsak, ana shu vanna bo'ladi. Yuzimizni issiq tog'oradagi suvga tiqib o'tiramizmi? Yo'q, bu juda kulgili, unday qilmaymiz. Husnbuzarlarni yo'q qilish uchun bug' chiqib turgan suvga birorta suvni gazga qo'yamiz va bug' chiqqanidan so'ng yuzimizni 5 soniyaga tutib turamiz. Keyin esa ana shu bug'ga sochiq tutamiz va ana o'sha sochiqni yuzimizga bosib 2 soniya turganimizdan so'ng yuzimizdagi husnbuzarlar iviydi. Husnbuzarlarimiz iviganidan keyin qo'limizga oq bint boylaymiz, ko'rsatkich va bosh barmog'imizga oq bint boylaymiz. Keyin esa ana shu oq husnbuzarlarni siqishligimiz kerak bo'ladi. Keyin esa husnbuzar uchun suruvchi ana shu boya aytib o'tganimdek limon suvi yoki perekis vodorod
yoki bir ozdan so'ng ko'rsatadigan niqobimni ana shu husnbuzar uchun surishingiz mumkin bo'ladi. Yuzimiz juda ham yog'lik bo'lganligi uchun juda ko'plab yoshlarda ana shunday yuzi keragidan ortiq ko'p yog'lanadi. Ya'ni yog' bezlari juda yaxshi ishlaydi. Lekin ana shu yoshlar yuzini sovun bilan yuvishni bilishadi, lekin bir martagina yuvishadi. Kuniga 2 yoki 3 marotaba yuzingizni atir sovun yoki tarkibida glitserin mavjud bo'lgan sovunlar bilan, kir sovun bilan, qora sovun bilan 2-3 marta, 3 mahal yuvishingiz kerak bo'ladi. Bir marta surdingiz, yaxshilab ko'pirtirib, uni issiq suv bilan yuvib tashlaysiz, iliq suv bilan yuvasiz va uni ketidan yana bir marta o'sha joyning o'zida yana bir marta yaxshilab ko'pirtirib surasiz va yana iliq suv bilan yuvib, undan keyin esa muzdek suv bilan yuvishlik tavsiya qilinadi. Ana shunda yuzimiz tarang bo'lib, nafas olishni boshlaydi va yog' qatlami yig'ilib qolmaydi, husnbuzar toshmaydi. Ko'pchilik yoshlar bir marta yuvishadi, kuniga bir mahalgina yuvishadi yoki ikki mahal bir martadan yuvishadi deb yuzimdagi husnbuzar ketmayapti deb nolishadi. Yo'q, yuzimizni bir yuvganda 2-3 marotaba yaxshilab ko'pirtirib yuvishimiz kerak bo'ladi. Keyingi husnbuzar turi juda insonlarni qiynovchi qizil o'zining yuz terisida paydo bo'luvchi va o'z ostiga yiring yig'uvchi juda ham noxush holatdagi katta-katta terimizni ishirib qo'yuvchi husnbuzarlar, qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, ugriylar. Ana shu ugriylarni qanday qilib yo'qotish haqida sizga gapirib o'taman. Bu husnbuzarlar juda ham ko'plab insonlarda hozirgi kunda kuzatiladi. Bu moddalar almashinuvining buzilishidan yuzaga keladi hamda bu husnbuzarni yo'qotish uchun aytib o'tgan niqoblarimiz, juda oddiy niqoblarimiz qo'l kelmasligi mumkin. Sovun bilan yuvish ham juda kam effekt beradi, samara beradi. Shuning uchun u husnbuzar uchun eng yaxshi maslahatni sizga aytib o'taman. Bu payg'ambarimizning sunnatlari bo'lgan, ming dardga davo bo'lgan hijoma hisoblanadi. Hijomani juda ko'plab insonlar hozirgi kunda bilishadi, ma'lumotga ega. Hijomaning bir qismi bo'lgan kosmetologik hijoma qilish juda ham ana shu katta-katta yiringli ugriylar uchun foydali. Men o'zim tajribadan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, hozirgi kunda juda ham ko'plab yoshlarning yuzlarini kosmetologik hijoma qilish natijasida silliq qilib juda go'zal ko'rinishga, o'z holiga qaytarishga muvaffaq bo'lganmiz. Mana hozir sizlarga kommentariyada yoki o'z nomerimni, telefon nomerimni, telefon raqamimni mana bu pastda ko'rsatib o'taman. Ana shu telefon raqamiga telefon qilib, hijoma haqida ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi va siz men istiqomat qilayotgan joyga yaqin bo'lsangiz, bemalol kelib, yuzingizdan hijoma qildirishingiz mumkin bo'ladi. Hijoma ana shunday husnbuzar uchun, juda katta-katta husnbuzar uchun juda yaxshi samara hisoblanadi. Hozir endi men sizlarga yuz uchun juda ham foydali hamda yuzni tarang bo'lishi uchun juda ham foydali mana bu siz bilasiz, tish pastasi haqida sizlarga gapirib o'taman. U Colgate tish pastasi yoki boshqa firmaning tish pastalari bo'lishidan qat'iy nazar, siz mana shu tish pastalaridan yuzingizni chiroyli hamda tarang ko'rinishga keltirishingiz uchun foydalansangiz bo'ladi bemalol. Mana bu tish pastalar yuzingizni erta tongda yoki uyquga yotishdan oldin atir sovun bilan yuvganingizdan keyin yuzingizga yoki tuz qo'shib yoki o'zini niqob sifatida surib qo'yib 5 daqiqa turganidan so'ng yuzingizni iliq suvga, keyin esa muzday suvga yuvib tashlasangiz, mana bu tish pastalari siz uchun yuzingizni tarang, jilokor hamda chiroyli bo'lishligi uchun juda ham yaxshi samara beradi. Yana bir niqobni juda ham ko'plab yoshlar bu niqobni tayyorlab ko'rishgan, mana shu niqobni sizlarga tayyorlab ko'rsatishni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana bizda 2%li spirt, ya'ni salitsil kislotasi 2%li. Mana shu salitsil kislotasiga
Mana bizda o'sha dorixonalarga borib so'raydigan bo'lsak, o'zlari tabletka berishadi. Bu tabletkaning nomi indomitsetin tabletkasi. Ana shu indomitsetin tabletkasidan 2 dona olib, mana bunday kukun sifatida maydalab olasiz. Men buni oldiroq maydalab qo'ydim efirda maydalamaslik uchun va ana shu tabletkani, maydalangan tabletkani asta-sekinlik bilan mana bu spirtga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Spirtga qo'shganimizdan so'ng spirtni og'zini yopamiz. Mahkam yopishingizni maslahat beraman hamda uni yaxshilab chayqatishimiz kerak bo'ladi. Va mana bu niqob men sizlarga aytib o'tgan oq yog'lar yig'iluvchi husnbuzarlar uchun hamda qora dog'lar uchun eng yaxshi niqoblardan biri hisoblanadi. Mana misol qilib aytadigan bo'lsak, bizda sabrsizlik tuyg'usi ko'proq menimcha, chunki men o'zim ham dangasalik qilaman ko'p holatlarda. Mana shu aralashmani tayyorlayman. Yuzimga ana shunday dog'lar yoki misol uchun husnbuzarlar toshgan paytda mana shu aralashmani surishni boshlayman. Lekin bir haftadan keyin yuzim tiniqlashishni boshlaganidan so'ng mana shuni tashlab qo'yaman. O'sha yuvishni, mana shuni surishni to'xtatib qo'yaman. Ana uni natijasida yana bir necha kundan so'ng yuzimga husnbuzar toshishi mumkin bo'ladi. Yo'q, sabr bilan mana shuni har kuni 2 mahal yuzingizni siz menga o'xshab sabrsizlik, dangasalik qilmang. Albatta, mana bu aralashma yoki limon suvi yoki o'sha periks vodorodni yoki mana bunday o'sha tish pastasini yuzingizni yuvganingizdan so'ng surib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Boya sizga aytib o'tganimdek, tish pastasi 5 daqiqa turganidan so'ng yuzingizni iliq suv hamda uning ketidan muzdek suvga yuvadigan bo'lsangiz, mana bu niqobni esa o'sha yuzingizni yaxshilab atir sovun yoki glitserinli birorta sovun turi bilan yuvganingizdan so'ng mana bu aralashmani surib, buni usti bundan keyin yuzingizni yuvish tavsiya etilmaydi. Bu o'zi yuzga shimiladi hamda yuzingizni quritishga yordam beradi. Bugungi maslahatlarimiz husnbuzar mavzusida sizlarga berib o'tgan maslahatlarimiz sizga foyda beradi degan umiddaman. Siz husnbuzarlar mavzusida juda ko'plab videolar kuzatgan bo'lishingiz mumkin, lekin mana bu videoda to'liqroq ma'lumot berib o'tdik. Sizda husnbuzarlar mavzusida birorta savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz keyingi videolarimizda sizga video javoblar tayyorlashga harakat qilamiz. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa va sog'ligingiz haqida kanalimizning sog'lom turmush tarzi bo'limida berib boriladigan videolarni kuzatishni xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yganingizda biz kanalimizga yangi video qo'yadigan bo'lsak, birinchi bo'lib siz boxabar bo'lasiz. Sizga qo'ng'iroqli, ovozli xabar keladi va siz videomizni birinchilardan bo'lib kuzatishingiz mumkin. Sizlar bilan bugun husnbuzarlar mavzusida Zuhriddin Salohiddinov bilganlarimni o'rtoqlashdim. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz.